Albatta. Hozir ayni paytda siz qanday kasb egasisiz? Bu ahamiyatli. Siz chiqmoqchi bo'lgan dahodingizga borishingiz uchun, summangizga borishingiz uchun. Sizni kasbingiz ahamiyatli. Hozir ayni paytda qaysi kasbdasiz? Yani siz egallab turgan kasb sizga ishtiyoq beradimi hozir? Agar siz summaga chiqmoqchi bo'lsangiz, kasbingiz orqasidan sizga hozirgi kasbingiz sizga ishtiyoq beradimi? Har biriz o'zingiz uchun o'zingizga javob bering. Hozirgi kasbim menga ishtiyoq beradimi? O'ylaymanki, gruppaning yarmini o'zini kasb istamas. Aynan shuning uchun ham siz istagan miqdordagi summada emassiz. Siz o'zingiz istagan kasbda bo'lganingizda, siz istagan summaga chiqishingiz oson bo'ladi. Xuddi menikidek. Ya'ni 3 yil oldin stipendiyasiga, ya'ni ordinaturani oyligiga 600 ming so'mga yashaydigan qiz hozir men aytamanki to'liq izobilyan ichida. To'liq 100% izobilyan ichida. Qanaqa qilib bunday bo'la oldi? Faqatgina sevimli kasb orqali. Faqatgina sevimli kasb orqali. Sizni kasbingiz sizni yondiradimi? Sizga uyqu bermaydimi? Hayotingizda nimalar bo'lishidan qat'iy nazar. Oilangiz bilan, atrof muhit bilan, davlatdagi, yurtdagi vaziyatlar bilan nimalar bo'lishidan qat'iy nazar. Qarindoshlaringiz bilan, farzandingiz bilan, turmush o'rtog'ingiz bilan nimalar bo'lishidan qat'iy nazar. Sizni kasbingiz sizga uyqu bermaydimi? Demak, bu sizga aynan o'stiruvchi kasb. Oldinga olib chiquvchi kasb. Agar siz unda bo'lmasangiz, tezda uni toping. Tezda. Qo'rqmang risk qilishga. Men maslahat beraman. Qo'rqmang risk qilishga. Ya'ni risk nima deyilardi? Risk. Xavfni o'rtasida qolishdan qo'rqmang. Xavfda yashashdan qo'rqmang. Ya'ni nolga tushib qolishdan qo'rqmaysiz. Men nolga tushib qolaman-ku. Bu yog'im yo'q bo'ladi-ku degan narsa ketish kerak emas sizda. Inson uni yondiruvchi kasbda yondirmaydigan kasbdan ko'ra ko'proq pul topa oladi. Ko'proq daromadga chiqa oladi va tezroq chiqa oladi. Hozir siz 400-500 dollarda ishlayotgan bo'lishingiz mumkin. Lekin yondiruvchi kasb bo'yicha o'tsangiz, biroz vaqt sizni ushlab turishi mumkin daromadga chiqishlik. Biroz ushlanishi mumkin, lekin siz keyin turmaga tez chiqa olasiz. Chunki bu kasb sizga uyqu bermaydi, tinim bermaydi. Hayotingizda nima bo'lishidan qat'iy nazar sizni miyangizda g'oya aylanaveradi. Uxlaganingizda ham g'oya aylanadi, uyg'onganingizda ham g'oya aylanadi, bolangizni erkalatib o'tirganingizda ham g'oya aylanaveradi. Bu o'zimni hayotimda. Ya'ni men faoliyatimni, ya'ni ezoterik sifatida faoliyatimni boshlashimda risk katta bo'lgan. Ya'ni men o'zim vrach bo'lganman. Aniqida men institutni bitirib, ordinaturani bitirib, menga ish joyi tayinlanmadi. Ya'ni byudjetda o'qiydiganlar uchun ish joyi tayin bo'ladi-ku. Tayinlanmadi. Ya'ni meni o'zimni
bitirganimdan keyin aniq sirasi oylik beriladigan ish joyim bo'lgan edi. Lekin men markaz ochishni afzal bilganman. Hech qanday summam yo'q bo'lsa ham, hech qanday pulim yo'q bo'lsa ham, hech qanday poddershkachim bo'lmasa ham, ya'ni qo'llab-quvvatlovchim bo'lmasa ham. Chunki men vrach bo'lishga yonmas edim. Vrach bo'lish uchun yonib kuymagan. Ya'ni men poliklinikaga borib, kelib, 4 soat o'tirib, oylik olish uchun ishlaydigan inson bo'la olmasdim. Ya'ni ichimdagi energiyani bunaqa so'ndirib qo'ya olmasdim. To'g'ri, men uchun yangi ish edi, markaz ochish. Psixologik markaz ochish. Bu o'xshaydimi, o'xshamaydimi bilmasdim. Ertaga nima bo'ladi, nima bo'lmaydi, bu yoqini ham bilmasdim. Men uchun anig'ida lekin vrach sifatida o'rnim borligi va сразу institut bitirganimdan oylik ololishim mumkin edi. Bitta bir mincha oylik berardi. 1 milloncha. Lekin men yonmas edim. Risk. Mana shu joyda o'zimni xavfga qo'yolganman. Kelajagim xavfga qo'yolganman shu paytda. Butun qarshiliklarga qarshi chiqib, ya'ni institutimiz tomonidan bizga majburiy ish joyi berilganida bu yerdagilarga ya'ni ishlaysan. Aynan poliklinikaga borib ishlaysan deyilgan. Lekin men hozir u yoqqa kirsam, bo'ldi, tamom. Psixologiyadan ancha uzoqlashishga to'g'ri keladi. Va o'zim sevmaydigan kasbim ichida vaqt o'tkazish uchun, ya'ni byudjetda o'qiydiganlar 3 yil ishlab berish kerak. 3 yilni sevmagan kasbimda tanasida joni yo'qdek, o'likdek borib kelishim kerak edi. Lekin bunaqa vaziyatdan chiquvchi sizda xavfdan qo'rqmaslik kuchi bo'lish kerak. Men ayta olganman, mayli menga bermanglar diplom. Hatto kelib o'qigan ordinatorada. Mayli menga bermanglar diplom. Kerak emas diplomingiz. Lekin men markaz ochaman. Rosa qo'yishmagan, rosa uyimgacha telefon qilib qo'yishmagan, uyimdagilargacha telefon qilib qo'yishmagan. Yo'q, bizga ishlash shart. Yo'q, turmagan, men qo'rqmayman. Mayli bermang diplomingizni. Haligacha olganim yo'q diplomim. Haligacha o'sha arxivda yotgan bo'lish kerak. Olmaganman. Ya'ni siz xavfdan qo'rqmang. Oldingizda kelayotgan xavfdan qo'rqmang. Ya'ni hozirgi stabilni kelib turgan oyligingiz bo'lgan ishdan yondiruvchi kasbingizga o'tishdan qo'rqmang. Sizni yondiruvchi kasbga.